Assalomu alaykum hammaga. Bugun devorda obshivka qilamiz. Nasib bo'lsa, obshivka qilishni boshladik devorda. Ana shu devorimizda obshivka qilamiz. Bu yerga installyatsiyani qo'yib, bugun yopib olamiz bu yerda. Qani bo'lmasa, ketdik. Azizlar, yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Kanalda rivojlanishida sal qo'llab-quvvatlab boringlar. Podpiska, lайк sizlarni kutaman. Rahmat. Devorda obshivka boshlashdan oldin направляющий bilan ketamiz. Pastidan направляющий. Yuqorisidan, yonlaridan направляющий bo'ladi. Shu bilan okey, направляющий gipsokarton bilan o'qitamiz. O'lchab olib, buni kesamiz. Hamma narsani o'zini razmeri bor. Razmerini joylaymiz. Направляющий походит.
А теперь обшиваем. Endi обшивка qilamiz. Mana